Vatan ona merosdir, ota merosdir. Uni jonday asramoq. Qo'limda Bibixonimning qadimiy tasbehini ko'tarib turgan bo'lsamda, Temuriylar davri ruhiyati aks etgan mazkur dekoratsiya, qadimiy liboslar orasida mening imijim qanaqadir yopishmayroq turibdi. Bu holat dramatik asarlar tarjimasida tarjimonning lip etib paydo bo'lib qolishi bilan aks etishi mumkin. Tarjimashunos Lawrence Venuti tarjimon qanchalik asarda ko'rinmasa, uning ishi shunchalik ko'rinarli bo'ladi degan edi. Assalomu alaykum. Bugungi mavzuyimiz drama va yumor tarjimasi. Demak, bugungi ma'ruzamiz ikki qismdan iborat: yumor tarjimasi va drama tarjimasi. Yumor tarjimasi haqida gapiradigan bo'lsak, yumor bilamizki, hazil va kulguli xarakterga ega bo'lgan latifalar, har xil turdagi voqealar, hikoyalar bu yumorga kirishi mumkin. Biz o'sha ma'ruza matnimizda yumorning Yevropadagi turli xil turlariga ta'rif beramiz. Kinoya, kalambur, sarkazm va hokazo turlari haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Endi yumoristik matnlar tarjimasi haqida gapiradigan bo'lsak, turli davlatlarda insonni kayfiyatini ko'tarish, kulish, uning dunyoqarashidan, uning tabiatidan, ichki va tashqi juda ko'p omillardan, siyosiy qarashlardan hattoki kelib chiqib turlicha bo'ladi. Masalan, biz mazza qilib kuladigan o'zbek latifasi xorijlik uchun umuman tushunarsiz va kulgili bo'lmasligi mumkin. Yoki masalan, xorijliklarning juda ko'p siyosiy latifalar to'qishadi. Misol uchun bu ularning siyosiy jarayonlar, partiyalar bilan bog'liq latifalar. Biz uchun ular kulgili bo'lmasligi mumkin. Shunday latifalardan birini aytishim mumkinki, qachon fil eshakni yutadi? Faqatgina saylovda. Demak, bu latifani tushunish uchun albatta o'sha Amerikadagi siyosiy partiyalarning belgilaridan xabardor bo'lish kerak. Liberal demokratlar va respublikanlar partiyalarining belgilari hisoblangan eshak va fil ramzi bu yerda nazarda tutilyapti va mazkur latifani eshitganda amerikaliklar xoxolab kulishadi. Biz uchun esa bu hech qanaqangi kulgili emas. Yoki bo'lmasam, Jon Kennedyni yana prezident bo'lishiga 4 fut suv va mashina to'sqinlik qilgan degan bir hazil bor. Bu hazilning negizi esa o'sha payt siyosiy jarayonga tayyorgarlik ko'rayotgan prezident suvga o'zining ma'shuqasi bilan tushib ketganligi sababchi. Va mana shu hazilni ham amerikaliklar juda kulib, mazza qilib eshitishadi. Biz uchun esa bu unchalik tushunarli emas. O'zbek latifalari ham xuddi shunday bo'lishi mumkin. Biz mazza qilib kuladigan. Chunki biz e'tibor berib qarasak, mana shu latifalar negizida ko'pincha er-xotinlik munosabatlari, ijtimoiy muammolar kulguga olinadi va biz bilgan ijtimoiy muammolar xorijliklar uchun notanishligi sababdan bu kulgidan xoli bir matnga aylanib qolishi mumkin. Xo'sh, tarjimon bunday holatda nima qilish kerak? Biz ma'ruzamiz bilan tanishib chiqsangiz, o'sha ma'ruzamizda hazilni, yumorni tarjima qilish prinsiplari haqida so'z boradi. Latifalarning masalan umumiy ma'nosini, yozuvchi u yerda nima demoqchiligini, muallifning maqsadini anglagan holatda tarjimada turli xil metodlar, kompensatsiya, generalizatsiya va hokazo metodlar orqali yumoristik ruhni tarjimada qayta yaratish mumkin. Bizning demak ma'ruza matnimizda mana shu muammolar batafsil yoritilgan. Yana shunday bir katta muammo mavjudki tarjimada yumoristik nomlar tarjimasi. Masalan, yumoristik yozuvchilarimiz tomonidan kashf etilgan nomlar bor. Masalan, Beg'am Bemalolovich. Bunaqa nom o'zi hech qayerda yo'q hayotda, lekin uning qahramonining bir xarakteri yoki Tannosxon Nozigevna misol uchun. O'sha nomlar, yumoristik nomlar qahramonning kulgili portretini ochib berish uchun yozuvchi tomonidan kashf etilgan. Xo'sh, bu nomlarni to'g'ridan to'g'ri transliteratsiya qilib qo'yish o'zini oqlaydimi? Maqsadga muvofiqmi? Chunki bu nom ingliz kitobxoni uchun hech narsani anglatmaydi. Unda bu nomlarni qanday tarjima qilamiz? Shularni bilib olmoqchi bo'lsangiz, ma'ruza matnimizni yaxshilab o'qib, u yerdagi savol va topshiriqlarga tayyorgarlik ko'rib, shu yumoristik mazmun kasb etgan matnlarni uyga vazifa sifatida tarjimalarni tayyorlab qo'yishingiz tavsiya etiladi.
Badiiy asar kutubxonada, metroda yoki uyda o'tirib o'qiydigan kitobxon uchun yozilsa, dramatik asar teatrga borib asar tomosha qilishga kelgan tomoshabin uchun yoziladi. Teatrning o'ziga xos dekoratsiyasi, sahna odobi degan masalalar bu yerda o'sha asarda ko'zda tutiladi. Endi dramatik asarni qanday tarjima qilinadi? Chunki dramatik asarlarda ham turli xil neologizmlar, realiyalar uchraydi. Bu realiyalarni tarjimon agar tomoshabinga yetkazib bera olmasa, dramatik asarni sahnalashtirgan rejissyor boshi berk ko'chaga kirib qolmaydimi? Ma'ruzamizning ikkinchi qismida drama tarjimasi haqida gapiramiz. Masalan, Shekspir dramalarini tarjima qilgan Jamol Kamol tarjimalarini biroz tanqid qilgan ustoz tarjimashunosimiz Muhammadjon Xolbekovning fikricha, drama tarjimasiga bel bog'lagan tarjimon iqtiboslardan qochishi kerak. Misol uchun, mazkur dramada aytiladiki, Ofeliya va Ofeliya bilan bo'lgan muloqotga Ofeliyaga iqtibos berib, Zevsning qizi deb yozilgan. Tasavvur qiling, aktyor Ofeliya, "O go'zal malak" degani chiroylimi yoki Ofeliya biroz to'xtab, Ofeliya Zevsning qizi deb tomoshabinga tushuntirib ketganimi? Demak, tarjimon turli xil eksplikatsiya metodlari orqali tarjimadagi ba'zi bir realiyalarni, ba'zi bir tomoshabin uchun tushunarsiz so'zlarni tarjima qilib ketish kerak. Xususan o'zbek dramalarida ham bizning boshqa badiiy asarlarimizga qochirimlar mavjud. Misol uchun tasavvur qiling. Bir o'zbek dramasini Milliy teatrda tomosha qilyapmiz. U yerda siz o'shamu degan jumla bor. Bu er-xotin o'rtasidagi dialogda. Buni tarjima qilsak, ingliz kitobxoni tushunadimi mana shu joyini? Demak, mana shunday nozik taraflar borki, drama tarjimasini tarjimon u yerga snoska bera olmaydi. Turli xil iqtiboslar, ilovalar, istilohlarni tushuntirish bera olmaydi. Bu yerda tarjimon dramaning mohiyatini tushungan holatda u yerdagi yashirin ma'nolarni, yashirin semiotik holatlarni tarjimada qayta yaratish kerak. Demak, mana shu ma'ruzamizda siz drama tarjimasining nozikliklari bilan tanishasiz va ma'ruzamizni o'qib chiqib, uning savollar to'plamiga o'z javoblaringizni tayyorlab, ba'zi bir o'zingiz sevgan dramatik asardagi mana shunaqangi milliy mentalitetga oid jumlalar, realiyalar va turli xil nozik yumor bilan bog'liq holatlarga ega kontekstlarni tarjima qilishga urinib, o'sha darsimizga tayyor bo'lsangiz, albatta maqsadga muvofiq bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.